Assalomu alaykum. Samarqand Davlat Universitetida Phlomodes anisochila va Phlomodes sogdiananing morfobiologik xususiyatlari mavzusida ustozimiz Haydarov Xislat Qudratovich bilan birgalikda ilmiy izlanishlarimizni olib bormoqdamiz. Tadqiqotlarimiz avvalida bir qator maqsad va vazifalarini belgilab olganmiz. Avvalo, bu o'simliklarning morfobiologik xususiyatlarini o'rganish, ularning gullash biologiyasini hamda urug'larning unuvchanligi, yer ustki qismlarining kimyoviy tarkibi kabi bir qator masalalarda izlanishlar olib bormoqdamiz. Bu o'simliklar Phlomodes turkumiga mansub bo'lib, laguldoshlar oilasiga kiradi. Bu turkum vakillari dunyo florasida 170 ga yaqin turni, O'zbekiston florasida esa 43 turni o'z ichiga oladi. Bu turkum turlari boshqa turkumlardan o'zining efir moylarga boyligi, dorivorlik xususiyatlari yuqoriligi, bir qancha faol kimyoviy birikmalar o'zida saqlashi bilan boshqa turkum vakillaridan farq qiladi. Phlomodes anisochila faqat Nurota davlat qo'riqxonasida uchrab, respublikamizning boshqa hududlarida uchramasligi ma'lum bo'ldi. Phlomodes sogdiana esa Nurota davlat qo'riqxonasidan tashqari Samarqand viloyati, Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlari hududida ham o'sishi ma'lum bo'ldi. Phlomodes anisochila O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan bo'lib, noyob va o'ta kamyob tur hisoblanadi. Bu o'simliklar tarkibidagi turli xil aniqlangan moddalarimiz inson organizmi tanasida metabolizmni normal holatda bo'lishi, assimilyatsion jarayonlarni jadallashtirishi kabi bir qancha xususiyatlarga egaligi aniqlandi. Xalq tabobatida bu o'simlik o'sadigan joyda mahalliy aholi tomonidan nafas olish sistemasi, qon aylanish, hazm qilish sistemasi kasalliklarida foydalanib kelinadi. Bu o'simliklarning urug'larini terib, dala hamda laboratoriya sharoitida har xil haroratlarda ekib o'stirganimizda bu o'simliklarni optimal unishi uchun optimal harorat me'yorlarini aniqladik. Kelajakda bu o'simliklardan katta-katta plantatsiyalar yaratish, ularni farmatsevtika va tibbiyot sohasida samarali hamda oqilona foydalanish imkonini beradi.